Hazreti Cabroil alayhissalom shunday kelib himoya qildilar. Himoya qilganda qanaqa himoya qilar ekanlar? Hali toshni mo'ljallab otsa, Janob Rasulullohga tegmasdan to'p etib tushirdi. Chunki farishta turibdi deb qarang. Hamma toshni olib qotib qoldi. Allohning habibi tosh urganda juda og'riydi. Qovushlaringiz qonga to'lib ketibdi. Nima qilib tashiy bu sizni tosh bo'ron qilayotganlar? Buyuring yer bilan yakson qilib tashiyman hozir deganda yo dedilar. Ey Cabroil alayhissalom, siz meni payg'ambarligimni bilasiz-ku? Ha, bular bilmaydi-ku. Buni qilib tashlasam ertaga qotil payg'ambar bizning otalarimizni o'ldirib yuborgan deb aytmaydimi? Menga Alloh sabr bersin, Alloh himoya qilsin deganlarda voy dodvordilar Hazrati Cabroil alayhissalom. Men payg'ambarlar kelib mana shunaqa azob uqubat ko'rganda to'fon balosiga giribtor qilib shamol olib ketsin, qo'tir kasalga mubtalo bo'lib yo'q ketsin deb payg'ambarlar qarg'agan, men shu ish qilgandim. Voy shunaqa sabrliyimisiz? Bekorga Alloh taolo sizni habibim demagan ekan. Allohning rahmatlari bo'lsin. Ey rahim shafqatli